поддержка очень нужна именно детям мигрантов, потому что большинство из них здесь подвергается дискриминации, потому что большинство из них... Archa bayram aynan muhojir bolalar uchun juda kerak. Chunki ularning katta qismi diskriminatsiyaga duch keladi. Ularning ko'pchiligi jamiyatdan ayrilgan. Ularning aksarida qayg'uli kunlar, hayotida deyarli bayramlari yo'q. Shuning uchun biz aynan muhojir bolalar uchun bayram tashkillashtirishga qaror qildik. Bu tajriba bizda birinchi marta emas. Doimiy ravishda shug'ullanamiz. Ammo Farg'ona uyida bu ilk bora o'tkazilmoqda. Bayramni yaxshi o'tkazganimizdan xursandmiz. Unda 46 nafar bolalar qatnashdi. O'zbekistonlik, tojikistonlik, qirg'izistonlik, turkmanistonlik va rossiyalik bolalar kelishdi. Konsert qismimizni o'tkazishga Rizandan ajoyib jamoa tashrif buyurdi. Qor bobomiz tojik, qor qizimiz qirg'iz bo'ldi. Bayramimiz aynan ko'p millatli bo'lgandan ham juda xursandman. Bolalar birgalikda quvonishdi va bir-birlari bilan tanishish, muloqot qilish imkoniga ega bo'lishdi. И имели возможность общаться с людьми других национальностей. Балалар қайерлардан ялды? Я просто кинула клич в Фейсбуке, но таким образом мне удалось найти только 29 человек. Мен Фейсбукке эълон бердим. У ерден 29 кишини ялышке муваффак болдым. Кече кечки пайт охир бойда ким менге мурожаат кылган болса, барчасыга WhatsApp оркалы эълонга хавола ибордым. Тамам? Ва улар пайда болушту. WhatsApp оркалы яна 17 киши ялды. Никто? Это мои деньги, это деньги... Hech kim. Mening mablag'im va o'zbekistonlik tadbirkor Arano Hamroyevaning moddiy ko'magida xarajatlarni o'z zimmamizga oldik. Shu tariqa muhojir bolalarimiz uchun bayram qilib berdik.